Ulargan shunaqa 9.5 ga tushadi 50% to'lashsa. 9.5 ga? Ha, 50% biz o'zi 15% to'lov qilsa ham oshni chiqamiz. 15% misol uchun 100 million bo'lsa, bir ketida 15 million. Grafikasini yana ko'rsatib borasiz. 15%ni misol uchun to'lasak-da, 0% nusichi, 0%likda ham qilish imkoniyati bor. Yo, 63% 9.5%dan ham pasayadi. Ha, 9.5%dan ham pasayadi. 13 million 900 vestayni 14% to'lov qilsa, mashina chiqadi. 29 million 500 ga mashina chiqadi. Hozir bugun chiqqan eng yangi bugun issiq qaynoq ma'lumot ekan-da, xudo xolasa. Assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan Uzdrive admini Islomjon. Sizlarni sirli ravishda ko'rib turganimdan juda ham xursandman do'stlar. Lada salondan so'ragandilaring, ko'proq ma'lumot bering deyilgan edi do'stlar. Lada salonga keldik. Bo'layotgan skidkalarda ma'lumotini sizlarga yetkazish maqsadida keldim. Marlon Lada salonga keldim do'stlar. Video yoqsa like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yasiz. Do'stlaringizga podelisi tugmasini ham bosib qo'yasizlar degan umiddaman. Video roligimizni boshladik. Ma do'stlar, Lada Largus avtomashinasidan boshladik. Danni yo'lga moslangan, umuman yo'l tanlamasiga moslangan do'stlar, ko'ringlar. Lada Largus so'ragan obunachilarimiz uchun narxlarini bilishga keldik. Birinchisi ko'rsatib boramiz do'stlar. Balonlari 16 lik sakadiska, katta bo'lganda ham koja aralash material sidinalari, mana ichki holatlari do'stlar. Mana koja aralash material sidina bo'lganda ham mexanika korobka. Hop, mana oyna ko'targichlari ko'rindigi umiddaman. Mana. Hop, bu tomonda ham bo'lish kerak. Xo'p, mana yoppa ko'rinishlari 7 o'rindiqlik. Bo'ldi. Qo'shimcha ma'lumot, yangi mashina 2020-yilda chiqqan. Mana yoppa ko'rinishlari, orqadan ko'rinishlari. Xo'p. Buni narxi qancha opa? 139 o'rindiqlik, 139 million 900 ekan do'stlar. Renault motordan shunaqa, Renault motor. 1.6 Renault motor. Xo'p. Bunisi X-Ray Cross avtomat korobka 170 million 900. 170 million 900. 1.6 motor. 1.6 motor. Xo'p, mana balonlari sakadiskali komfortidan. Xo'p, mana do'stlar, koja material sidinalari, mana oyna ko'targichlari, oldi orqa. Xo'p, airbaglari. Xo'p. Hamma yo'g'i bor. Cruz kontrol, krimi kontrollari bor ekan do'stlar. Mana yoppa ko'rinadi. Zaytni kamera. Monitor o'rtada, zaytni vid kamerasi ham bor. Lavabolari sensorli datchik bo'ladi. Yomg'ir tushishi bilan avtomatik lavabolar ishlaydi. Faralar avtomatik qorong'u tushishi bilan yonadi. Kim bularni to'ralar sideniyasi isiydigan. Orqa oldi, abag reflektor bor. Barda orqasida orqa pasajir uchun antenna 100 bina kafetilni bor. Kvetyorga olib. Mana do'stlar, abag reflektor sistemalari, zaryadning auxlarimiz bor ekan bu yerda. Bu yerlari koja ekan do'stlar, o'rtasi material ekan. Abag reflektor oldi ham abag reflektor sidinalari. Robot korobka emas ekan do'stlar, mana korobkasini ham ko'rsatib bersam, avtomat mana. Oyna ko'targichlari, stabilizator tugmasi ham bor ekan. Stabilizator, ya'ni o'zini tutish uchun, misol uchun sig'anib ketayotganda yomg'irli yo'llarda asosan asqotadi stabilizatori. Ularning mexanikasi 4 rejim deyiladi, keyin mexanikasi 1.8 motor bo'ladi. 2 qavatli bagaj, 10 sm-cha joy bo'ladi. Bu dokumentlar yoki shaxsiy buyumlar uchun yaxshi, yopiqroq turadi. Yopiqroq turadi. Xo'p, bunga bo'layotgan skidkalar qanaqa? 1.8 motorligi? 1.6. Ha, 1.6 avtomat. Mexanikasi 1.8. Ha, mexanikasi 1.8 bo'ladi. Hozir ketayotgan aksiyalarimiz reklamalarda ko'rgan bo'lsangiz 9.5% yilligi deyilyapti. 50% to'lov qilishsa 1 yilga olinganda 9.5% ga tushadi marketing va stavkasi. Misol uchun 60% ni misol uchun to'lasak-da, 0% nusichi, 0%likda ham qilish imkoniyati bor. Yo, 63% da 9.5% dan ham pasayadi. Ha, 9.5% dan ham pasayadi. Ya'ni misol uchun nima deydi? Qancha ko'p to'lasak, foiz ozroq to'lanadi. Bunga qanaqa skidkalar ketyapti?
bularda o'z boshlanish to'lovi 50%da, hozir 15% bo'lgan. Ha, 15% to'lanadi. Qulaylik yaratilgan. 15%ga chiqadi mashina. 50% 29.9. Lekin bunga ham xuddi shunaqa 50% to'lasa 905 ga tushadi. Faqat oxirgi shu pozitsiyasi 1.900 ligi. Qolganlariga u amal qilmaydi. Qolganlarga amal qilmaydi. Xo'p, Nivagacha, Niva. Nivalarda ham hammasiga amal qiladi. Niva nechinchi yil? 2020. 109 million 900 ekan do'stlar. Niva 4x4 oldi orqasi ham tortadi. Mana yoqqa ko'rinishlari tanishtirib o'tay. Bilmaganlar uchun tanishtiramiz yaqinroq imkon boricha. Mana orqadan ko'rinishlari Niva. O'zi tanimagan odam qolmagan bu Niva avtomashinalarimiz. O'zimizga o'sha SSR paytdagi mashinalar. Oba. Mana xonani shildiklarimiz 4x4 shildiklar xo'p berilgan. Injektor motor bu. Bunisi injektor motorlik. Eskilarga nisbatan torpedalari almashgan boshqacha stilda injektor motorda. Xo'p, bunga skidka qana bo'lyapti? Bularga ham shunaqa 905 ga tushadi, 50% to'lashsa. 905 ga? Ha, 50% biz o'zi 15% to'lov qilsa ham mashina chiqadi. 15% misol uchun 100 million bo'lsa, bunga deta 15 million. Biz grafikasini yana ko'rsatib olasiz. 15% dan nech pulga chiqishi va nimasi? 50% dan nech pulga chiqishlarini ko'rsatgan grafikasini ham hozir kompyuterdan ko'rib berishadi, xudo xolasa. Xo'p, sportivnik Lada Vesta Sport avtomashinasi mana do'stlar. Endi o'zim ham shu Ladalarni yodlab olishim qiyinroq. Mana do'stlar, ichki holatlari juda ham ideal holatda. Koja salon, ha, koja materialsiz dinalar ekan mana do'stlar. Juda ham boshqacha. Xitlari o'ziga yarasha. Mana yoppa ko'rinishlari, pataloylari boshqacha ekan mana do'stlar. Svetilnik deydimi? Svetilniklari bor ekan. Xo'p, deganda oldinroq ko'rsak, mana do'stlar, mexanik korobka sportivniy rejimda. 1.8 motor. Kuchaytirilgan motorlari. Svetilnik 145 ta ot kuchi. Bular jihozlari boshqacha ishlangan, rullari, patologlari, keyin bu bufer bumper sopan pastlari tuning qilingan, diskalari ham boshqacha, boshqa mashinalarda yo'q bunaqa. Tuning qilingan, zavod tomonidan tuning qilingan variantida. Zavod tomonidan. Zatimlenalar ham bor, aynilari, orqasi, o'tkazish, skanirovka. Ruxsati bor. Ruxsati bor. Abagraf sidinani oldilarda abagraf sidinani bor ekan. Labovoylari? Bor. Labovoyda ham bor ekan do'stlar. Mana yoppa ko'rinishlari. Buni qancha deyilyapti? 179 million 900. 179 million 900. Bo'ldi. 100 ming kamsa 180 ming. Bunisi? Bular Vesta SV Cross. 57 million 900. Bulardan ham shunaqa navlar. Ikkita sidenya abagrev, rullari abagrev, paladinlik bo'ladi, bardachoklari 16 litrli, konditsionerlari benzinni rasxod qilmaydi bularniki ham. Elektronik rullari, elektronika, labovoylarda bularda ham sensorli datchik bor, avtomatikski ishlashiga. Shunaqa orqa salondan passajirga ancha keng. Pasajirniki ham ko'rsatib berdi. Bu ham koja aralash material ekan do'stlar. Mana bu boshqacha ekan. Mana. Yoppa ko'rinishlari. Brus 8 motor mexanika do'stlar. Mana yoppa ko'rinishlari. Ha, boshqa siz svetlardan ham zakaz qilsa kelaveradi. Ha, boshqacha. Ta'sir qilmaydi. O'zgarmas ekan do'stlar, xolagan rangidan keltirib berishib o'rar ekan. Mana do'stlar, bunisini ham ko'ringlar. Lada Vesta Sedan Cross bu. C-Cross. Birinchi pozitsiyasi 141 million 900. Mana do'stlar, bekiq ekan, hozir ochiladi, kalitlarini olib. Mana mexanik ekan do'stlar. Abagresiv dinalari
mana aynaga ochib bo'lsa ko'rib ko'rar ekanmiz, aynalar mana bo'lsa. Bu ham boyagi mashinaga o'xshagan, ko'z aralashtirish dinalar ekan. Hop. Buni pozitsiyasi nech pozitsiya? Hozir ko'rsatishadi. Oldi, oxiri nay tomonlaridan ko'rsatsam, mana ochib qo'yildi. Pozitsiyasi nechinchi pozitsiya bu? Oldini ochish shart emas, yangi mashina. Mana do'stlar, xudo xolasa olganlaringda bu qotib o'zlaring ochib ko'raverasizlar xudo xolasa. Mana yoppa ko'rinishlari, orqadan ko'rinishlari. Buni skidkalari qanaqa endi? Ular hozircha skidkalarimiz yo'q, lekin 100% xaridga bugun do'stlarimizdan xarid qilinsa 100% to'lov bo'lsa 3 million skidkamiz bor. 3 million. Keyin ulardagi ham 30% boshlanish to'lovi hozir 20% qo'yilgan. Ya'ni 20% to'lansa bunisi ham chiqaradi, unisilarchi, o ikkita uchta. To'xtan tashqari hammasi. Keyin bugun yana bitta yangi bo'ldi. Bizda sedan 113 million 900 lik mashinamiz bor. Xo'p, 113 million 900 lik Vestayni 14% to'lov qilsa, mashina chiqadi 29 million 500 ga mashina chiqadi. Hozir bugun chiqqan eng yangi skidka desagan bo'laveradi. Bugun issiq qaynoq ma'lumot ekan-da, xudo xolasa. Misol uchun $250 divan yozib beryapti-ku misol. $250. Masalan, oldindan to'lovingiz agar qancha ko'p qilsangiz, sizga masalan o'shancha oylik to'lovingiz tushib boraveradi. Oylik to'lovingiz tushib boraveradi. Qancha oldindan ko'proq to'lov qilishingizga qarab. Masalan, hozir men aytayotgan 113 million 900 lik ikkinchi pozitsiya vestamizga 29 million 500 to'lov qilishadi. Mashinaning hamma xarajatlari bilan birga notariusdan tashqari oyiga 3 yilga 4 million 100 danga to'g'ri keladi. Misol uchun boshqacha bundaqa svet bo'lsa, misol uchun ichki salonda ham seri bo'ladi. Ularga ko'proq bu brendli svet hisoblangani uchun, sizenyalari bilan eshiklariga tushu svetdan urg'u beriladi. Urg'u beriladi. Agar qanot bersiz, boshqa model mashinalarga balki yarashmasligi mumkin, lekin Lada'ni har bitta o'zini komplektatsiyadagi rangi o'sha mashinaga mos keladi. Ham chiroyli yarashadi. Masalan, shu rang boshqa mashinaga yarashmasligi mumkin. Yarashadi. Yarashadi. Dizayni ham yarashadi deyapti do'stlar. Mana juda ham yumshoqqina bo'lganda ham mana abagaz sidinalari mana yoppa ko'rinishlari sidinalarini orqa bagajnikini ham ochib ko'rsatsak bo'ladi deyshti buni. Ha? Bagajlarini bagajlarini ko'rishimiz mumkin ekan do'stlar. Mashinalarimiz yomg'ir kechayapti. Ha, kecha. Bagaj eng keng hisoblangan SL Cross'imiz. Birinchi pozitsiya avtomat qorobkasi. Bu yopib qo'yiladi, kanda salonda odam bo'lganda yoki o'sha bagajdagi narsangiz ko'rinmasligi uchun. Eng keng hisoblanadi. Bitta dополнительный, ya'ni qo'shimcha ichekalar bor. Aptechka, shunaqa hisoblangan uchun. Ha. Bu tomonda agnetushitsillarda joy bor. Hamma yoqda o'zini o'rni joyi bor. Sidenyalar, orqa sidenyaning spinkasi yotadi. Shunda shopirda spinkasidan boshlab katta bagaj, katta bagaj bo'lar ekan do'stlar. Buni narxi qancha? 153 million 900 avtomat korobka birinchi pozitsiya. Avtomat korobka birinchi pozitsiya ekan do'stlar. Avtomatini ko'rsak, mana do'stlar, avtomat ekan. Haqiqatda mexanikaga ham o'xshatib yuboribman. Bunga skidkalar qanaqa bo'lyapti? Bunga ham shunaqa boshlanish to'lovi 20%, lekin hozirda skidkalarimiz lizingga mavjud emas. Naqd to'lovga bor. Naqd pul to'lovga 3 million skidkamiz bor. Skidka bor ekan do'stlar. Sog' bo'linglar hozir. Aylik o'sha 20%da mashina chiqadi. 20%likda chiqadi. Xudo xolasa. Tayyor nalishligi ham bor. Mana do'stlar, mana pultlari. Zapaskasi pult bo'ladi. Zapas ochib, yopib, bagajni ochgan. Bagajni ochgani mana do'stlar, bagajni. Hop, mana yana bitta o'zini zavodskiy karatlari. Sedan Cross'da ham bitta naqasini, bagajni ko'rsatadi. Ha, bagajini ham hozir karati. Metan ustanovka deganimizda joy qoladimi? Ha. Metan ustanovka qilgan joy qoladimi deb so'rashgan ekan. Ha, do'stlar. Haqiqatda keng. Mana do'stlar, haqiqatda keng.
tay qismlarini ko'rsatsam, mana zavodskoy shumka o'ziniki. Zapaska balonlari ham bor. Ya'ni 100 tali qo'yilsa, mana shu yerdagi keladi. Ya'ni o'sha spinkaga qadaladi, ancha kiradi. Keyin misol uchun hozir o'rni ham slishkom baqacha kelmaganda, akkuratnilar. O'shini hisobiga ham keng. Spinka bunda ham tushadi. Ochilar, ochiq bo'ladi agar maqsad. Yotqizmoqchi bo'lsa, imkoniyati bor. Ya'ni men o'ylagan narsam aytsam, misol uchun 100 talik temir metan qo'yib, 2 qop bir kartoshka martoshka qo'ysa bo'ladi deb qonchasiga aytganda. Ha do'stlar. Xo'p. Patrondagilari bor ekan zavodskoy. Ha bor. Bular birinchi pozitsiya bo'lgani bilan monitori yo'q bo'lgani bilan monitori yo'qlar. Masalan, bu avtomat korobkamiz ham o'sha orqaga olganimizda pomex bo'lganda bilintiradi signallari. Ha, signallari bor. Patrondagilari bor ekan do'stlar. Ha, buning narxi qancha? Bu ham 1.9 million. Ha, ichkarida ko'rganmiz, qora svetli. Ha, mokrit qora svetli ekan do'stlar. Orqasini ko'rsatib, imkon boricha ko'rsatishga harakat qildim.